uka, yaxshi o'tiribsizlarmi? Pilisos kuli. Ovora bo'psan-da. Ovorasi bor ekanmi? Ha? Yo'lda qornim ochdi, yedim peshanamga surib. Nima gaplar o'zi? Oilada o'zi bir kishiga boylik berilar ekan. Xuddi shunday boyligingga boylik qo'shilsa, non olib kelganing uchun rahmat. Ko'p emas, 200. 200 ming so'mmi? 200 ming so'm uchun 250 ming yo'lga qilib kelamanmi oldinga? Dollar. Sizlar so'mda yurmaysizlar, sizlar biznesmen xotinsizlar, dollarga yuraysizlar-ku. Mana 4 million senga. Tavba. Mana opam ko'chada qolib ketdimi? 48 shuni oyoq kiyimi. Tinchlikmi? Zo'r xolodilnik ko'rib qo'ydim. 10 million ekan. 6 million kam-ku bu yerda. Nima namyoq tushunmayapsanmi? 6 million qo'shib olib berdi bobman. Nimaga men berishim kerak? Chunki hamma baraka sanda. Oyim bilan odamlarning pensiyasini ham sen olasan. Balki ichmaganim, chakmaganim yaxshi bola bo'lganligim uchundir. Yo'q, baraka otam bilan onamning pensiyalarida. Voy, ukam yaxshimisan? Ishing tushib, shunchaki necha marta yo'qlab bording. Men esa bir uka bo'lsam, biror marta yo'qlab kela olmadim, kechir. Mayli, qo'yaver ukam. Qo'lingdagi nima? Bundan kecha uyga olib kelgandim, ko'p bola. Juda zo'r ekan. O'shaning uchun senga ham olib keldim. Kirmochinkam yo'q-ku. Как раз bitta kirmochinkam olib berasan-a? Pashol, qo'ldan yu. Pochchamiz uliga. Nima gap, opa? 5 ming kerak bo'lib qoldi. Mayda yo'q, 50 ming. Ko'ki deydi. Ha? Bechora pochchani qayerdan olsa, mashinasi buzilib qoldi. Yo'q, bular mashinada yuradi. Bechora, bizlar peshku merimiz shedirib, ma. Apa, hashar bo'l debsan, nima ish qilish kerak? Ukam qara, mana bu devorni polni buzib bayroq qilib ko'tarish kerak. Undan tashqari mana bu polni travetrin qilib, pastini 60 talik sokol qilish kerak. Tomni yopish kerak, oyna qo'yish kerak. Bo'l. Shu hashar deyiladimi? Ha? Mana opa, uchastkang tayyor. Davay. Rahmat ukam. Opangizga pochka kerak. Nechi pochka kerak? Yo'q, buyrak. Oling. Rozi bo'l bergan pullaringga. Ukani puli, apani puli, apani puli, o'zini puli. Adashdim ukam. Apani puli, erini puli. O'zing tinchmi, opa? Ha, tinch, shu ozgina pul kerak bo'lib qoluvdi. Ha, bor. Kredit yechib ketibdi-da, opa. Sefdanmi? Uyga mebel kelyotdi. Hatto shuni ko'tarib tepaga olib chiqishvar. Tamam. Uydagilarni ko'rishga boramiz bugun. Apa, belim og'riyapti, nimagadir bu shuni ko'tara olmayman, boku, ha? Hech bo'lmasa uygacha tashab qo'y. Ha, bo'ldi, tamam. Oboraydim, benzin yo'qda. O'zi shu ukala to'ygacha opasiga jonini berar ekan. To'ydan keyin faqat xotiniga berar ekan. Avtobusda yetib olaman.